Bugün qomati bilan ko'rsatayotganlar 40 yildan keyin ko'ringda bitta bug'doyni bitta chachib olsangiz badanidan yerga bir tom tushmaydi. Nimaga? Tirishib ketadi. Bugun yoshligini nimaga ko'rsatyapti o'sha rasvolar, tarbiyasi uyatsiz, sigirdan battarlar. Qomatini ko'rsatib, atini ko'rsatib, batini ko'rsatib, har xil qiliqlarni qilib, bugun yosh avlodni, erkaklarni ongi tafakkurini, odob axloqini buzilishiga sabab bo'lyapti. Shu 10-15 ta internetda yuradigan uyatsiz rasvo tarbiyasi qolgan. Hatto it ham bolasini tarbiya qiladi. Lekin ona bo'lib turib bolasini tarbiya qilmadi shular. It bolasini tarbiya qilyapti. Eshak bolasini tarbiya qiladi. Qarovsiz qoldirgan yo'q, tashab qo'ygan yo'q. Lekin u rasvolar bolasini tarbiya qilmadi. Natijada hamma buzuq, yomon, rasvo, uyatsiz ishlarga, fahsh ishlarga shular sabab bo'lyapti. Bolasini kerak bo'lsa internetda shuni ko'rib quvonyapti o'sha rasvo. Shundaylar uchun qiyomatda mas'uliyat bor deyilganda. Shundaylar chiqib jamiyatni bulg'amasin, odamlarni bulg'amasin, rasvo qilmasin deb turib, bizni tarbiyani biz bo'ynimizga ilib qo'ydi Alloh taolo. Shular ado qilmadi tarbiyasini, shuning uchun qizi rasvo. Uyatsiz. Shuning uchun bolasi rasvo. Qarasiz, nechta bolalar? Yo, internetda qayerdadir ko'rib hayron qolasiz. O'g'il bolami shu endi? O'g'il bolalikdan bir nishona yo'q. Hezalak. Hezalak.